Davom etamiz sana va soatlar bilan ishlashni. Xo'p, biz ko'rdikki, bugungi kunni aniqlashimiz uchun Ctrl bilan nuqta virgulni bosdik. Endi buni yozib ham qilishimiz mumkin funksiya orqali. Uning uchun to qilamiz. Keyin hop, ichiga hech qanaqa argument yozmasdan enter bossak, mana chiqdi. Hop, yana o'sha bundan oldingi videomdagi sana hozir ketma-ket qo'yaman videolarni tezroq tugatishim uchun. Hop, endi men aytmoqchi bo'lgan narsa, masalan, bu sonni agar bu son hozir bu seldagi sana o'zgaruvchan, ya'ni dinamik hisoblanadi. Agar ertaga kirib qarasanglar, 25 o'rniga 26 bo'lib turadi. Chunki o'zgaradi kun o'zgarishi bilan. Shuning uchun shu narsaga e'tibor beringlar. Hop, endi yana boshqa narsa, ya'ni autofill boxlar bilan ishlash ko'rsataman hozir. Hop, biz sonlarga ko'rgan edik autofill boxni, endi xuddi shu narsani sanaga ko'ramiz. Mana bugungi sanamiz, keyingisi bo'lsa ertangi bo'ladigan sanalar. Hop, bo'ladi. Mana sana chiqdi. Bu nimaga ishlatiladi? Bu masalan, o'zingizlarning kun tartibinglarni qilmoqchi bo'lsanglar, shunaqa qilsanglar ham bo'ladi, osonroq yo'li. Hop, yoki bo'lmasam kunda emas, masalan oyni hisoblashinglar ham mumkin. Mana pastga tushsanglar autofill optionsda mons qiladigan bo'lsanglar, bu yerda mana ko'rib turibsizlar, 25-kunni 5-oy, 6-oy, faqat bu yerda oylar o'zgaryapti. Yoki bo'lmasam yil qilsanglar bo'ladi. Endi qilmoqchi bo'lgan ishingizlarga qarab qilasizlar. Xo'p, endi keyingi narsa, misol uchun sonlarda ayirish o'tdik, sanalarda ham ayirish mavjud. Ya'ni ayirish nimada ishlatiladi? Masalan, tug'ilgan kunini yozamiz, keyin bo'lsa hozirgi kunni yozib, yoshini hisoblaymiz. Hop, deylik. Hop, tug'ilgan yili 11 27. Hop, 1999-yil. Taxminan xohlagan bitta sana olamiz. Keyingisi bugungi chislo. Hop, mana oldik. Endi bir-biridan ayiramiz. Xo'p, bu yerda minus chiqish kerak emasdi, sababi men yerga yozib qo'yay, tug'ilgan bugun deb yozib qo'yaman. Chunki biz birinchi navbatda bugundan keyin tug'ilgan kunni ayirishimiz kerak edi, biz teskarisini qilib qo'ydik. Hop, buni o'chirib qaytadan bugungi kunni yozib, keyin ayirib tug'ilgan kunni ayirishimiz mumkin, yoki bo'lmasam hop, sizlarga bitta funksiya ko'rsatay. ABC, ya'ni absolut qiymat. Mana bunaqa ham qilsa bo'ladi. Hop, bunda nimani ko'rsatyapti? Bunda kunni ko'rsatyapti, necha kun o'tganini. Lekin bizga bu narsa umuman qiziq emas. Ya'ni bizga qiziq narsa yil hisoblanadi. Yilni qanaqa hisoblaymiz deganda, buni o'zini funksiyasi mavjud. Ya'ni birinchi bo'lib year yozamiz. Qovus ochib, hop, bugungi kunni yozib, ayiramiz. Yana year deb yozamiz. Keyin tug'ilgan yilini yozib enter qiladigan bo'lsak, mana 20 yoshga to'lgan ekan.
o'sha bolani pishimi nima desa bo'ladi. Xo'p, keyingi narsa deyarli uncha muhim bo'lmagan funksiya. Xo'p, data, ya'ni biza datamizni kirgizishimiz mumkin. Xo'p, xato yozibman. Date'ga hozir ko'rsataman nima maqsadda ishlatilishini. Yerga xo'p 2019 deb yozamiz. Xo'p, monthsga 5 deb yozamiz. Kunimizga bo'lsa 25 deb yozamiz. Kim telefon qilyapti? Hozir men bandman. Xo'p. Yilla yozdik, mana chiqdi. Buni bu funksiyani ishlatganim sabab Alo, assalomu alaykum. Video yozyaptdim. Xo'p, yozganim. Xo'p, uzr so'rayman. Xo'p, data nimaga keluvdik? Data ishlatdik. Datani ishlatganimiz sababi bu yerda misol uchun yozib o'tirish shart emas. Agar nima deydi? Buluv belgisini yozib qilib o'tirish shart emas. Oddiygina datadan foydalanishimiz ham mumkin. Kimga qanaqa, agar bu qulay bo'lsa bundan foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa oddiygina yozib chiqishingiz mumkin buluv belgisini qilib.